Assalomu alaykum, hurmatli foydalanuvchilar. Mana bugun yana bir guruh ustozlarimizning elektron hisoblash mashinalari uchun guvohnomalari olindi. Sizga mana shunday xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. Mana bugun 19-may kuni 2026-yil Uzoqboy Lola ko'rishingiz mumkin. Ro'yxatdan o'tkazilgan ip-adliya.uz portalida Sultona Gulbahordan ko'rishingiz mumkin. Bu ham mana ro'yxatdan o'tkazilgan va QR kodlari bilan mavjud. Mamaraziq Foziljon'niki ham shunday ro'yxatdan o'tkazilgan raqamlari, ismlari, mavzulari va mana QR kodlari bilan mavjud. Qanday farqi bo'ladi degan savol berishingiz mumkin. ip-adliya.uzda haqiqiy hujjat tortib olganimizda, ya'ni sketchat qilib olganimizda 2.6 megabayt bo'ladi, ko'rishingiz mumkin. Mana 2.6 megabayt. Oldingi videolarimizda ham aytib o'tganman, shunga e'tiborliroq bo'lasizlar. Kimgadir mana shunday xizmatlar kerak bo'lsa, bizga murojaat qiling. Biz mana shunaqa xizmatlarni sizga tavsiya etamiz.